خوی باید دوباره نشدم نه بیاید بخو راگ وان خویت بیاید سوان پرو افتادم شدم سکرپ کلی شما که بیاید سوان پرو مس شو یعنی مدل انتان کلی گیبریدی سیستم ها یک تالیک موتور بوده الکترا و بنزین دیگیتال بوده کی سه بوده خوب من بنزین موتور خوش الکترا موتور سکس لی گارانتی هم از بور بونگاتوری لی گارانتی هم از بور خوب خلاص بنزین موتور پراپان بتان ده اشلایده مه اشلایده اشلایده ها که اشلایده خلاص عزیز دوستان بنزینلیک موتور و الکتر موتور ده افتماشیدن از یک تا انتفریز نباشه بور بیتاس الکتر موتور گه بیتاس بنزینلیک موتور گه خلاص میتونم پر پایون است بله ده بنزین تل نمای تو رو میگم بنزینلیک موتور اتمسفر موتور بله اتمسفر موتور بنزین تل نمای ده خلاص اگه خانه یه امکانات لبور بی وایدی بخار گه میچوز لگه باش لانگش اون فویز بلان 5 سال مدت کرده بیتا پاسپورت رو زیگه افتا کرد خسته بله ده باش لانگش اون فویز بلان İşlemeydi o adam, böyle şey gerek. Ha, işleyik onunla 30% 40%. Şunda. İşlemeydi o adam mesela 10%. Şunda. Akka bu aytilgen gaplar bu realni. Realni. Hozirgi paytda deyisvet qiladi. Shunaqa. Ha. Xo'sh, 2024-yilni 6-may. 6-may kuniga shu narsa amal qiladi. Hozircha boryapti shu narsa. Xudo xolasa. Video davomida to'liq ma'lumot berib o'tamiz aziz obunachilar. Avtomashinalarga chegirmalar qo'yilgan va mana shunaqangi avtokreditga imkoniyatlar zo'r bo'lgan. Undan tashqari mana yangilik Song Pro avtomashinamiz kirib kelgan. Kelib qarab ko'rsatib o'tamiz. Video davomida aka chiroyli ma'lumot berib o'tasiz. Mana aziz obunachilar ko'rib turibsizlar. Avtomashinamiz tushib kelmoqda trallerdan. Xudo xolasa hammamizga nasib qilsin shunaqa yangi pakka. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi BYD Buxoroni rasmiy dilerga bizga ko'rib turibsizlar. Yangilik bo'lgan, yangi avtomashinamiz kirib kelgan. BYD Song Pro avtomashinamiz. Xo'p, gibrid avtomashina elektrda va tokda yurib beradi. Xullas, crossover avtomashinamiz mana ko'rib turibsizlar. Avtomashinamizni o'zi sizlarga to'liq ma'lumotlarini berib o'tamiz. Agar videomiz yoqsa, like tugmasi bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Xo'p, yoqmasa agar dislaykni bosishlaringiz mumkin. Musofirdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib rizolasin deb qolamiz. Xo'p, avtomashinamiz narxi ham qolgan gibrid BYD mashinalarga nisbatan narxi anchagina arzon. Ko'ringlar, o'zlaringiz guvohi bo'linglar. Avtomashina yo'qsa agar kelib turib avtomashinani xarid qilishlaringiz mumkin. 5 yildan 8 yilgacha avtomashinaga garantiya beriladi. Umuman BYD avtomashinalariga, BYD Buxoro o'z avtomashinalariga 5 yildan 8 yilgacha garantiya beradi. Xullas, sifatliligi uchun, komfortligi uchun va bezapasligi uchun sizlarga taklif qilib qolamiz. Marhamat, qani videoga? Marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana BYD Buxoroga va nihoyat Song Pro avtomashinamiz yetib keldi. Bizga bugun ma'lumot beradilar Abdurahmon akamiz. Assalomu alaykum. Sotuv bo'limining bosh menejeri. Aka, assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Kelibsiz, yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Ko'rganimizdan xursandmiz sizni. Rahmat. BYD Buxoroga yangiliklar bo'libdi, aka. Xo'p, Song Pro keldi va xo'sh, yana qanaqadir yangiliklar bo'ldi. Keling, shuni chiqaraylik deganlar uchun yetib keldim, aka. Xo'p, yangiliklarimiz zo'ri bor. Endi avtokreditga mashina oladiganlar uchun, mijozlar uchun boshlang'ich 10% bilan chiqaryapmiz. Aha. Hech qayerda ishlamaydigan kerak. Ishlaydigan kerak emas. İşlemaydigonga 10% bilan chiqaryapmiz. Aha. 60 oygacha, 5 yilgacha muddatgacha beryapmiz. İşlemaydigon bo'lish kerak. Aha. Yana bir marta. İşlemaydigonga 20%. Shunaqami? Yo'q, 30%. İşlemaydigon bo'lsa 10%. Shunday. 10% bilan boshlang'ich bilan chiqaryapmiz. 60 oygacha protsent foizlari yilliga qarab o'zgaradi, har xil bo'ladi. Aha. Haqiqatan ham hazil emas. Realni ishlamaydigon odam bitta pasportni o'ziga kelsa, agar xudo xolasa любой bitta mashinalarimizni chiqarib beramiz. Undan tashqari yana bitta aksiyamiz bor. Boshlang'ich xan mashinamizga 50% ni bersangiz, keyin BYD Song, adashtirmanglar, ana videoni ana. BYD Song imini oq rang, yana oq rang bizga o'znalichida turibdi. Song Plus. O'shalarga 50% bersangiz, agar yillik stavka 11.7% dan 1 yil muddatgacha beryapmiz. Undan tashqari agar 30% ni to'lasalar boshlang'ich to'lovini 5 yil muddatgacha 24% dan qilib beryapmiz. Xo'p, yangilik zo'r. Bunga yillik foizi necha foiz dedingiz? 11.7. 11.7. Yillik foizi 11.7. Xullas 12 deylik. Shunday. 12 foiz pachti. Shunday. Daje sentra banka bunaqa foiz yo'q. Shunaqa aytaman. Xo'p, Song Pro haqida bir ma'lumotni beramizmi? Video obzorini qilamizmi obunachilarimizga? Qarang, Song Pro yangi modelimiz.
Bu maşinamız 321 milyon 800 birinci komplektasyamız, ikinci komplektasyamız 334 milyon 400 bin sum. Üçüncü komplektasyamız 359 milyon 800 bin sum turadı. Hozirgi komplektasyamız lüksovi 359 milyon 800 turadı narxi. Maşinamız crossover. Xo'sh, bu yangi turga qilingan, juda ham ixcham maşin, kompaktni qilingan. Rasxodi juda ham kichkina, 4 litr rasxod qiladi 100 km-ga. Xo'sh, mashinasi gibrid, ha, aka? Gibrid, ikkitalik motor. Xo'sh, 1.5 atmosferli motor turibdi bu yerda. Va elektr dvijok turibdi mashinamizga. Bular ham garantiyasi shunday, 8 yil yoki 150 ming garantiyamiz bor elektr motoriga, batareyka qismiga va transmissiya qismlariga. Mashinamiz oldi chiroqlar polni LED qilingan. Mashinamizga video registratorlari bor. Ha, iskustini intellekt bilan qilingan video registrator. Mashin znaklarni hammasini o'qib chiqadi. Agar siz yo'l qoidalarini bilmasangiz, bu sizga tushuntirib ketaveradi. Mana qoidalarni. Mana. Kurgavo obzorini oling o'tkirjon, ko'ring, mashina nima joyini. Keyin ichkaridan polni obzorlarini aytamiz. 19 quyma diskalar. Xo'p, orqasi ham oldin ham diskli tarmoza qilingan mashinamiz. Дискивый, а? А, независимый подвеска, Макферсон. Орка кысмы, келин, орка кысмыны көрсетемен. Орка кысмылары электробагаж. Электропакет, а? А, шундай. Бұл адзелін олынады, қоқыласады, олып қойшыз мүмкін. Спинкалар полнысы, олдыңа йотады полнысы, кетсе біледі. Багаж кысмылары, комплектацияларға немалар кірады, ана шулан хамасы бор. Zaradning ustrosini adilan beramiz. Undan tashqari isqaydash zaradinglari har bitta mashinamizga bor, 220 ming qilib beradi. Bundan chiqqan mashina 220 ming qilib beradi. Xullas elektromobilga gibridga zapaska bo'lmaydi. Zapaska birontasiga bo'lmaydi. U xavfsizlik uchun qilingan u narsa, chunki u yerda akkumulyator qismlari bo'ladi, o'sha uchun. Mashinamiz orqa oldi polni LED, panorama tom bilan jihozlangan mashinamiz. Xo'p, mashinamizga smart key Kalitsiz ochish yopish funksiyalari polnisi bor. Besključovoy dostup. Mashinamiz bejvi salonda qilingan. Ikkita sideniyam elektropaket bo'ladi, elektroni bo'ladi. Mashinamizda 10 ta airbag bilan jihozlangan, padushka bezapas qilingan. Yana bitta eng katta savollarning bittasi gaz qo'yib bo'ladimi? Hamma vaqt bu temada mashina. Hamma mashinamizga gaz qo'yib bo'ladi. Shunday. Bo'ladi, lekin ha. Garantiya masalasida garantiyasi, lekin chiqadi agar gaz qo'ysangiz agar. Chunki mashin moslashgan benzinda. Gazda emas. Tushundingizmi? Tom panorama. Zvezdy neba deng. Shunday. Sideniya sovutish isitish sistemalari bor. Mashinamiz gibrid, bezprovodnoy zaryadka mashinamizda bor. Xo'p, korobkamiz reduktorli korobka, polnisi bundan o'sha 8 yil aytganimdek garantiyalari bor. 15-6 dyumov monitor. Yana bitta narsaki, bu mashinalarimizning hammasi internetda ulangan, sim kartasi bo'ladi har bitta mashinani. 4G bor, podvesga qiladi. Har 3 oy, 4 oyga obnovlenie kiritiladi, mashinaga yangilanish bor. Hozirgi paytda ana rusifikatsiya keldi, polni golosovoy upravleniye rusifikatsiyaga kelgan. Tushundingizmi? Xo'p, aka o'zi sim karta bilan keladi-da Xitoydan. Yo, sim karta biz o'rnatamiz, adaptatsiya qilamiz mashinani bu yerda polnisi. Yana bitta narsani eslatib o'tishim kerak, bu mashinalarimizga 8 yil garantiya bilan bizaga именно O'zbekiston muhitidagi juda ham kam 8 yil garantiya beradigan. Ikkinchidan, agar Xitoyni o'zida olsangiz agar, Xitoyni o'zida birinchi vladelis, birinchi xaridorga umrbodlik garantiya beradi. Siz yoshingiz 30 da bo'lsa, ya'ni 100 yil yashasangiz agar 70 yilga yana garantiya beradi. Mana. Shunday. Bizani muhitimiz uchun 8 yil garantiyamiz bor. Mana. Lekin salon qismlari o'ta go'zal ekan. Juda ham go'zal. Ambiatsion podsvetkalari bor mashinamizda. Xo'p, video registratorlarimiz bor, avtomatik tarmojeniyasi bor, yonidan bir narsa chiqsa to'xtaydi. Aralıq saqlab ketish funksiyalari bor, ha, polni hammasi bor. Orqa o'rindiqlari. Orqa o'rindiqlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Ana xolisona bir yana bitta mijozimiz bizadan BYD Song Plus olganlar. Ana bemalol xolisona o'zlarining fikrlarini bilsangiz ham bo'ladi. Yaxshisiz. O'z tanishtirsangiz. Siz yaxshi, charchamaysiz. Qayerdasiz? Rizvon. Rizvon tumanidan. Ismingiz Lazzaka. Laz. BYD Buxorodan kanalimiz orqali kelib, qaysi mashina olgansiz? BYD. BYD Song Plus. BYD Song Plus. Shu yerdami shu mashina? Shu yerda. Shu yerda bir ko'rsataylik. Ketdik. Polisona, real. Taqilgan. Sherigini ham ko'rsatingda birga olganmiz. Mana. Shu mashina aka? Shu mashina. Qora toy. Qo'yib BYD Song Plus'ni olgansiz, akalar, siz yaxshi kunlar deb aytib qolasiz. Nomerini ham qichig'idan to'xtatib
Şunday. Aka moshin sizga ma'qul keldimi? Moshina zo'r. Moshin zo'r, ha? Kamchiligi yo'q. Umuman. Qo'y, boshqalarga endi olmoqchi bo'lib ikkilanib turganlarga nima tavsiya qilasiz? Ikkilanmay olsin. Ikkilanmay olsin. Qancha vaqt bo'ldi olganingizga? Shu yangi yil kuni oldikda. 31-dekabr kuni olganmiz. 28-29-ga oldiki, yangi yil kuni olindim-da. Xullas 28-29-dekabr kunlarga olgan bo'lsangiz, hozir may oyi 5 oy bo'ldi. Xullas moshinni 5 oy ichiga hech qanaqa kamchiligi yo'q. Hech nima problemasi chiqmadi. Yo'q. Tok, boshqa bosh og'riq, bunaqa narsalar yo'q. Benzin bilan yuriydi. Tokka misol uchun problema bo'lib bir joyga stansiya topolmay qiynalgandan ko'ra gibrid zo'r. Ketaveradi menga. Mana hozir qancha yerda tekinligidan ishlab turibdi mashin. Ishlab turibdi. Ishlab turibdi. Tekka turibdi maka. Tekka turibdi. Qanchani dvijoka atzelan bo'ladi, motordan bog'liq umuman yo'q, skorostga bo'ladi, mana qilmaydi. Ana bemalo quyoshni o'rtasiga qo'yib. Bemalo, bemalo. Hamza ham chiqariga. Hech qanaqa. Aka, shuna qilmaysizmi menga? Yo'q, mashin. Bolam kiydirmaysizmi? Yo'q. Yo'q. Faqat moyga qilmadim. Shuna qilib kiydirish kerak edi. Yo'q, o'zining chiqollari zo'r. Motor zo'r. Yurishlari vash zo'r. Mana shu hozir g'ijdondan shera kelgancha zaryada o'zi konsener bilan keldik. 50 ga tushdi tushganmiz. Ya'ni kilomizda 45-50 km. O'zi yana qaytib ketadi-da shu zaryadka bilan. Bu yerda 10 km yuradigani bu. Gibrid. Bu yaxshi aka, g'ijdon namso bir kelib ketasiz, to'kkan. Zo'r. Shu hozir hamma joyga ham radar qo'ygan aka, 70 daga qo'yitgan bo'lmaydi. Shunday. Elektromotor yaxshi. Nima? Gibrid. Gibrid zo'r. Uyga zaryadka qo'yasizmi aka? Uyga qo'yamiz. Uyga qo'yasiz. 5000 so'm bitta zaryadka bilan to'yiladi. Uzoqroq yo'llarga bir safarlarga chiqmoqchi bo'lsangiz, gibrid ham ishlayveradi. Gibrid ishlayveradi. 60 litr benzin bilan 1200-1100 km yuringlar. Benzin bilan. Bemalol yursalar bilan. Zo'r olakollarga tavsiyam o'sinlar. Benzin atmosferni bu 1.5. Tanlamaydi benzin. Bemalol tanlamaydi. 80 so'm. 80 so'm ko'p qilaman aka. 80 so'm yuramiz. Qilt etgani yo'q-a? Umuman. Xullas garantiyalar sizga berildimi? Garantiya hammasi zo'r, salon zo'r salon. Xullas 8 yil motoriga aka. 8 yil garantiya motoriga, elektromotoriga, benzin motoriga 4 yil garantiya, transmissiyasiga ham 8 yil garantiyamiz bor. Xullas hozir video qilib turgan joyimizga ustiga keldilar akamiz. Aka ilon yaxshi kunlar mening. Rahmat. Bizda divaydada bundan-da zo'r mashinalar chiqsa, xudo xolasa ulardan ham minish nasib qilsa aka. Ilon yo'lingiz oq bo'lsin. Rahmat. Bizani tanaganingiz uchun. Xullas aka. Gap ish o'tdi bilan akajon, katta rahmat sizga. Sizga ham ishlaringizga omad, muvaffaqiyat. Layklarni bosib yuborasiz, o'tkir aka. O'tgan paytda. Vijdon shaxslik. Rahmat. Bəli, bəli. Mən çeyn biləlam, biləmən, biləmən. Faqat çoxrasın şərbə ilə bayıtsınız. Bəli, gəbi yox. Rəhmat, hörmət üçün. Aka, katta rəhmat. İləm yıllar zövq olsun. Çarçamanglar. Töv. Gəbəş, gəbəş. Lakin aka, ana bu haqiqi realni böldü, video kadr uzulmadı. Şunday. Akamız özləri gəldilər, mən özlərini. Olsunlar, yüraklarını aytdılar. Olundu. Şunday. Özlərini, məsləhətlərini, təkliflərini verdilər. Şunday. Yüraklarındakı aytadığan sözləri. Şunday. Aka, moshin yaxshi bo'lsa hech qanaqa nima ham negativ ham bo'lmaydi-da. Biz ham xursand, ko'nglimiz tinch, o'zimizga приятно bu narsa, когда клиент o'zidan довольный, mashinasidan довольный bildiki, Buxoro kichkina joy, bu narsalar juda ham tez tarqaladi. Tarqaladi bu narsa, o'zimizga ham приятно, chunki biz ham oilamiz bor, o'zorimiz bor, biz ham sotgan narsadan klient довольный bo'lsa, biz ham xursand narsadan. Biz ham bir baraka topamiz bu narsadan. Shunaqa. Xo'p, aka, endi buni motor qismini oching, bir motorlarni bir ko'rib o'taylik. Song Pro mizni motor qismini. Xo'p. Song Pro motor, benzinli dvigatel, DMI, atmosferli motor 1.5. Xo'p, bu elektromotor bo'ladi, mashinani yurg'izadigan narsa tizimi shu. Yana bir bor aytaman, rasxodini nimaga kam, tur deganingizga, bu mashinani benzin yurg'izmaydi. Bu tak generator vazifasini bajaradi. Asosiy funksiyasi shu. Xo'sh, kontaynerni tashqariga chiqdik, kontayner sistemasini motor ordinar bilan turibdi. Motorda bog'lov joyi yo'q umuman.
Tushundingiz? Adjelni remen bilan bog'lanmagan narsa. Ana bu elektromotor, mashinani yurg'izadigan narsa, ABS sistemalari. Shu aytaman, ABS ham. Juda ham katta, ikkita antifriz bo'ladi. KAMAZ bilan Furla ABS da turibdi. Shunday, katta, juda ham tormozlash sistemasi yo'q, kelib ko'rsalar bemalol bo'ladi. Qalbi qismlari ham zo'r. Juda ham zo'r, juda ham zo'r, yaxshi bemalol so'rash mumkin. Biz fakt bilan ishlashni yaxshi ko'ramiz, O'tkirjon. Har bitta mijoz kelgan paytiga bemalol kelib savol bersa bo'ladi. Mashinalaringiz endi chunki konkurentsiya juda ham katta hozirgi paytda aytish mumkin, nimaga u o'zini narsasini yomonlashi mumkin yoki yaxshilashi mumkin savol bo'ladi-da. Yo, men yaxshi narsani yaxshi aytaman. Gapirsam-da, fakt bo'yicha polsa aytaman. Bemalol undan tashqari ana shu odamlarni men telefon raqamlarini beraman. Har bitta mijoz nomerini telefon beraman. Qaysi mashina olgan, qaysi mashina tanlagan holatda kelinglar, Song Plus deydimi? O'sha Song Plus nechta oldin olganlarni telefonim beraman. Bemalol gaplashsa bo'ladi. O'z fikrlarini biladi. Ani ha, xolisona bo'ladi. Endi bu endi fakt bo'yicha ishlaymiz. Chunki konkurentsiya katta, bozor rinoki juda ham rivojlanyapti tez O'zbekistonda. O'sha uchun biz faktdan ishlashni yaxshi ko'ramiz. Xullas, Song Pro avtomashinamizni, gibrid avtomashinamizni motor holatlari ko'rdingizlar. Benzinlik motori va elektrik motori. Xullas, bu yangi kelgan Song Pro'miz ham gibrid avtomashinamiz. Shunday. Xo'p, narxlari lekin chaz nimaga qaraganda Song Plus va Championga qaraganda arzon anchagina, to'g'rimi aka? Shunday, shunday. 321 million 800 dan boshlanadi. Necha xil komplektatsiyasi bor aka? 3 xil komplektatsiya. 321 million 800, 334 million 400 va 359 million 800. Mashinamiz hozir bitta obrazsiz turibdi, shartnomalar ochiq. Boshqa komplektatsiyalarga shartnoma qilaman desangiz, to'liq ma'lumotni avtosalonimizga tashrif buyursangiz agar menga uchrashasiz, menejerlarga uchrashasiz, bemalol men ma'lumotlarni berishlari mumkin mashina haqida to'liq. Xullas, aka bu to'lov qilingandan keyin tez orada yetkazib beraman. Xudo xohlasa, ha, xudo xohlasa. Kelishni boshladim bu mijoz. Bir oyga men shartnomani beraman, bir oyga deta, bir oyga beraman. O'sha bir oydan lekin tezroq kelishi ham mumkin. Mana. Lekin kechikib kelmaydi. Mashinamizda talab juda ham ko'p, to'lab qo'yganlar bor. Mashinani xudo xohlasa kutib turibdi, kelgan paytda realizatsiya qilishni boshlaymiz. Nasib. Shunday. Xo'p, aka endi mashinani motor vasini yopsangiz, qolgan nimalarini ma'lumotini bersak. Xo'p. Xo'p, avtomashinamizning kattaligi aka Champion bilan yo, turi plusga qaraganda maydaroq ha, o'zgina. Yo, qarang, bu uzunligiga uzunroq. Agata u ko'p farq qilmaydi, 10 santimetrga farq qiladi uzunroq. Lekin eni sal kichikroq, Song Plus bilan Championga salgina kichikroq. Lekin uzunligiga uzunroq. 4875. U 4775 Song Plusda. 10 santimetrmi shunday. Bu uzun ekan, Song Plus, Song Pro uzun ekan. Shunday. Xullas aziz obunachilar, BYD Buxoroga, BYD Song Pro avtomashinamiz mana ko'rib turibsizlar. Yetib keldi. Xullas kelib turib avtomashinani minib haydab ko'rib bemalol to'lovlarni amalga oshirishlaringiz mumkin. 3 ta komplektatsiyadan iborat avtomashinamiz. 3 xilini ham menejerlar o'zlari tushuntirib beradilar. Shunday. Xo'p, Abdurahmon aka, kanalimiz nomidan kelgan obunachilarga bir nima deydi bir? Endi bir avtosalon, bu yerga narxlar shu O'zbekiston bo'yicha narxlar belgilangan. Xo'p, endi narxlarni tushirmaymiz-ku. Qo'shimcha sovg'alar beriladimi aka bir? Beriladi. Endi qarang, sovg'ani narxi past balandiga qarab o'lchanmaydi. G'ilamli insonning hurmati va vinimansi qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz shu o'zimizni, o'z hissamizni, xursandchiligini o'sha mijoz bilan bo'lishishga. Nasib. Kelalar, xudo xohlasa men aytmayman, bu beraman, bu beraman, u beraman deb ayta olmayman. Kelalar, xudo xohlasa maksimal darajada bu narsani rukovodstvo bilan maslahat qilib, maksimal qo'limizdan kelgancha sovg'alarimizni beramiz. Xo'p, aka, bunga ham endi shu Chazor, Song Plus, Championlarga berilganda garantiyalar beriladi va servisimiz ham shu yerning o'ziga bor. Shunday. Servislarimiz bor. BYD Buxoroning o'zining servisiga shunga ham servis ko'rsatsa bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Ishlagan texnika baribir buziladi aka. Shunday. Shu uchun soati bor har bir narsaning. Shu uchun avtomashinamizga servis xizmati bo'yicha, xo'p, garantiyasi bo'yicha gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Ko'ngilni xotirjam qilib olishlari mumkin. Buzilgandan keyin shu yerga kelsalar, o'zi moy almashtirish, kolodka almashtirish, balansirovka, razval схождения bu nimalarni shu yerdan olib, nima deydi? Shu yerga xizmat ko'rsatib beriladi. Xo'p, aka, endi avtokreditdan bitta takrorlab o'tsangiz. Xo'sh, avtokredit yana bir bor aytib o'taman. Boshlang'ich 10% bilan bitta pasportni o'ziga hech qayerda ishlamaslik kerak. 500 ming so'm olib olmaslik kerak. Daje. Keladi o'sha odam nomiga boshlang'ich to'lovni to'lab, qolganini 5 yil muddatgacha
avtokredit qilsa bo'ladi. Yillik foizi? Yillik foizi yiliga qarab o'zgaradi. Maksimal foizi 27. Maksimal 27. 27 bo'ladi 5 yilgacha. Yiliga qarab boshlanish to'lovga qarab o'zgaradi. Shunday. Avtomashinani 10% ni to'lab turib kelib qarz qilsalar bo'ladi. Undan tashqari 30% 40% ni to'lasakchi? 30% ni to'lasangiz agar yiliga qarab uni ham har xil 25 ham bor, 24 ham bor, 26 ham bor o'zgaradi. Xan bilan son plus imina ulguringlar, harakat qilinglar tezroq qilishga. Bitta manga xan o'zi oq rangidan qoldi va son plus bir dona oq rangidan qoldi. Xudo xolasa, endi bu videodan keyin mumkin sotilib ketar, oldin sotilib ketmar. Harakat qilamiz maksimal darajada o'sha moshinani topib berib, mojozga berishga. Boshlanish 50% ni to'lasalar, 1 yil muddatga olsalar, 11.7% dan qilib beramiz. Mana 11.7% yillik foizi. Yillik foizi 11.7. 2 yilga olsalar agar 50% ni to'lab 18.5 qilib beramiz. Mana aziz. Yangilik bombasi. Aka keling shu song plusni bir ko'raylik aka, bu narsa. Mana bu song plusimiz. Adashtirmanglar, mana shu song plusni o'zi. Buni 3 xil komplektatsiyasi bo'ladi. Hozir bizda naliqchida birinchi komplektatsiyasi 367.732.000 turadi. Undan bor va 444.526.000 so'mligidan bor. Asosiy farqi palna privodi bilan farq qiladi. Orqa va oldini tortadi. 3ta motor, 2ta motor. Motorga farq qiladi. Xo'p, bu aka bir zaryadlar necha kilometr yurib beradi? 110 km bitta zaryadka bilan bonus yuriydi. Undan keyin gibrid ishga tushadi. Avtomashinamiz gibrid. Shunday. Gibrid. Buni narxi 367 millionmi aka? 367 million 732 ming so'm turadi. Mana. Xo'p, bir salon qismlarini mana sizlarga. Bemalol salon qismlarini oling. Salon qismlari ham hozirgi akamiz mana shu son plusni qorasidan olgan ekanlar. Hech qanaqa nima shxol kiydirmaganlar mana. Hech nima tashamaganlar saloniga. Xullas qanday bor shu holatcha men yuribdilar. Avtomashinamizga mana salonlari, monitorlari. BYD Song Plus Gibrid avtomashinamiz. Mana shu avtomashinamiz. Xo'p. Buni 3 xil komplektatsiyasi bor. Hozir bizda bu birinchi komplektatsiyasi aka. Birinchi komplektatsiyamiz shunday. Birinchi pozitsiyasi. Shunday. Xo'p. Keyingisi bu chempionmi aka? Bu chempion. Chempionni qorasi va bu polni elektrichskiy, elektromobili. Bu elektromobil 520 km yuradigani, oldingi videolarimga aytganman, bu mashinam imina biza klient mijoz talabi bilan, iltimosi bilan mashinani biza Urganchgacha etib bergan biza. Men o'zim 500 haydab borganman, 520 km yuradigani, 485 km yurib bergan. Yurib berdi. Mana, yurib bergan. Xo'p, buni gibridi ham bor. Buni elektrichskiy ham bor. Shunday. Ko'rib turganingiz elektromobil. Elektrichskiyda. Elektrichskiy elektromobilimiz. Ikkalasini tashqi ko'rinishiga aka farqi unchalik ham nimasi yo'q. Olddagi rishotkasiga e'tibor bermasak, shunday. Shu bilan ajralib turadi. Shunday. Xo'p. Salon qismlarini ko'ramiz mana. Salon qismlari. Mana shu BYD mana shu torpedasiga 5 ketaman-da aka. Mehki, hamma mashinalarni shunday mehki pomosi bilan tarbiya qiladi. Bichindash yo'q, shumkasi zo'r. Mijozlarni o'zlari kelsalar, o'zlari ubeditsiya qiladilar. O'shani aytaman. Baland muzikani qo'yamiz, ichkariga o'tirsinlar, tashqaridan eshitsinlar, ichkaridan eshitsinlar. Mana har orqa salon qismlari. Mana. Mana orqa deflektorlar va USB kabellar. Aka bu chempionni necha xil rangidan bor? Xo'p, mashinalarimizga hamma mashinalarimiz komplektatsiyalar 3 xil rangdan hozircha iborat. Qora, oq, time grey degan rangi bor, seri deyiladi endi rus tilida. 3 xil ranglardan bo'ladi. Hammasi jemchuk. Buning narxi necha pul? Bu elektromobillarimizning narxi hozirgi paytda 395 million 300 ming so'm turadi. 395 million 300 ming so'm turadi. Mana naliqchida bor. Naliqchida bor. Bemalol keling, olib ketsangiz bo'ladi. Naliqchida bor. Bor. Xo'p, bu chempionni gibridi. Gibridi. Mana chempionni gibridi aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, kattaligi jihatidan, gabarit jihatidan bir xil elektromobil bilan va
Mana bu to'rtta reshotkasiga farq qiladi oldindagi reshotkasiga. Shunday. Elektromobilga polnosti yopiq. Yopiq bo'ladi. Bunga esa reshotka joyi. O'shani atlichasi qilsangiz bo'ladi. Ha, bilsangiz bo'ladi. Reshotka joyi ochib qo'yilgan sababiki bunga radiator bor. Radiatorni sovutish maqsadida. Ma'lumotini bersangiz aka. Xo'p, bu gibridimiz 387 million 200 ming so'm turadi. Birinchi komplektatsiyamiz. Aha. Xo'p, 110 km bo'yam masofa bosadi. Tokda. Tokda polnosti. Keyin o'sha gibrid benzinda o'tadi. Ikkinchi komplektatsiyaning farqi aslan 150 km farqiga, biz provodnoy zaryadkalariga farq qiladi. Xo'p, ichkidagi monitoriga qismiga farq qiladi. Xo'p, atak boshqa unaqa katta u farqlari yo'q, aslan shu. Yana qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol kelsangiz fakt asosida hammasini aytib eshitamiz. Shunaqa. Faktlar asosida sizga tushuntirib beriladi menejerlar tomonidan. Mana panorama tom. Avtomashinamiz salon qismiga e'tibor beramiz. Ko'rdingizlar, zobunachilar. Mana Champion gibrid avtomashinamizni salon qismlari. Abdurahmon aka? Labay. Xo'p, ikkalasini saloni bir xil, to'g'rimi? Bir xil. Champion gibrid bilan elektromobilni. Shunday. Bir xil ko'rinishda. Shunday. Monitorlar ham bir xil manimcha. Monitorlar yo'q, monitorga farq qiladi o'zi. Bu 12-8 dyumov bo'lsa, u 5-6 dyumov bo'ladi. U kattaroq. Ha, bezprovodnoy zaryadkasiga farq qiladi. 150 km yuradi u. Luxov varianti, bu 110 ta yuriydi. Farq shu. Yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, to'liq ma'lumotlarni o'sha sravnini qilib aytib o'taman. O'rindiqlarga e'tibor beringlar, perforatsionni terlatmaydigan koja. Mana. Bardachoklar. Xrustalni mana, skors. Monitor. BYD, yes, BYD. Orqa o'rindiqlarga e'tibor beramiz. Orqa o'rindiqlari ham, oldindagi o'rindiqlari ham tak sportivni qilib ishlab chiqarilgan. Orqa o'rindiqlar mana. Charchagan paytingizga ozroq yotqizishingiz ham mumkin. Orqaroqqa mana. Uzoq yo'llarga yurgan paytingizga. Mana shu BYD Champion avtomashinamizni gibrid avtomashinasi. Aka bularga ham, gibridga ham, elektromobilga ham hammasiga garantiyasi bir xil, to'g'rimi? Bir xil, shunday. Bir xil, shunday. Hech qanaqa elektromobilga ko'p, gibridga kam yoki elektromobilga kam, gibridga ko'p. Bir xil. Yo'q. Mana. Qo'yib, shu yerda o'ziga servis bor. Bor. Razval, sxaj deysizmi, moy almashtirish deysizmi, texnik ko'rik deysizmi? Shu yerni o'zidan avvalga motoriz, elektrik, kuzov, noy, pokraska, hamma narsasi bor. Juda ham katta bino, mutaxassislar hammasi o'rganib kelgan. Tayyor, ishi uchun javob beradi har bittasi. Xo'sh, naryad beramiz, naryad bo'yicha narxlari chiqadi hammasini, uslugasi, adrenati, tovar, zapchaslar narxi, adrenati hammasi ko'rsatiladi. Bechat potis biladimiz. Yana bir narsani takrorlab o'taman. Elektromobilga, gibrid avtomashinalarimizga bu yerdagi servisdan agar ehtiyot qism oladigan bo'lsangiz, barchasi firmenni garantiyani ehtiyot qismlar va moy mahsulotlari to'g'rimi? Shunday, shunday. Sertifikatga ega, hammasi sertifikatga ega. So'gandan keyin motor shaqillab qolmaydi. Yo'q, yo'q. Chunki hammasini kompaniya o'sha Astana Motorsdan hammasi keladi, sertifikati bo'ladi, prixodlari bor, hammasini hujjatlarini ko'rsatib, asos asosida qilamiz. Shunaqa. Xullas qilinayotgan, ko'rsatilayotgan servisga ham garantiya beriladi. Shunday. Xullas, bunaqa. Mashinalarimizda yana bitta narsasi borki, har bitta eslaringizdan chiqarmanglar. Harakat qilinglar, hamma vaqt nimaki murojaat bilan chiqsalaringiz ham to'g'risini aytishga, chunki to'g'risini aytishgina sizni birinchidan biz ham mashinani tushunib olishga harakat qilamiz. To'g'ri aytgandan keyin ikkinchidan o'zimizni o'rtamizdagi hurmat izzat qoladi. Nimaga deganga bu mashinalarimizdan hammasida zapisish ustroyslari bor. Hamma deyistvalaringizni olib boradi o'z zapisini. Siz dafusim aytishingiz mumkin, men maslasini bu yerda almashtirdim, yo'q, almashtirdim, yo'q, qildim, bu yoqqa qildim deb. Mashina diagnostika qilgan payt hamma danalari chiqadi. Eslaringizdan chiqarmanglar o'sha narsani, men sizga katta bir sekretni aytdim. Shunaqa. O'sha uchun hamma vaqt kelayotgan paytingizga servisga obligatoriy kiringlar. Obligatoriy servisga qilinglar, chunki hozir bizani bozorda juda ham podelkalar ham, boshqasi ham yo'qlarni, zapchaslar ham juda ham ko'p. O'sha uchun men sizlarga maslahatim, o'zimizda servisga kelib
murojaat qilsalaringiz yaxshiroq bo'ladi. Shu uchun taklifimiz servisga masalan garantiya berilib, servisdan kelib barcha detallarni qo'yib, moy almashtirishlarni shu yerning o'zidan qilishingizni taklif berib qolamiz. Bu endi Bivaydi xonimiz aka. Bivaydi xonimiz oq rangda, pozitsiyasi nechinchi pozitsiya bu? Bu flow varianti, eng oxirgisi polnoprovodni deyiladi bu o'shi. AVD 603 million 184 000 so'm hozirgi narxi turadi. Polni ko'rinishini olishingiz mumkin, ichki qismlarini. Mana. Yana bitta narsani aytaman, iltimos, hurmatli xaridorlar, Malibu bilan endi solishtirmanglar bu mashinalarni, iltimos sizlardan. Chunki Malibu Malibuning klassi emas bu, Malibuning klassi u D, bu E klass. Mana e'tibor beramiz, kraskasi ham jemchuk. Mana. Saloni. Aka bu Malibu bilan uni solishtirish mumkin. Klass nima degani savol bo'ladiganlarga aytaman, klassni tushunmaydigan odamlarga imina klass. Kafega borib ovqatlanish bilan endi restoranning farqi bor. Yo, endi choyxona desak ko'p emas. Xafa bo'lmasinlar, boshqa dillarlar. Xullas aka bu sami full polni privet. Bir zaryaddan necha kilometr yurib beradi? Xo'p, bitta zaryad bilan bu 605 kilometr yurib beradi. 605 kilometr yurib beradi. Polna privet. Panorama tom. Bir zaryadda aytib o'tganingizdek 605 km. Yana bitta narsani aytib o'taman, o'tkazgan gapingizni bo'ldim. 605 km ana shu aytgan 60-70 gacha haydasangiz, aytgan probegingizni olib beradi. Agar bu mashinaga sistema boshqacha. Qancha tezlashsangiz, shuncha zaryad rasxodi ko'proq bo'ladi. O'zini o'zi o'sha paytdan zaryadga beradi, lekin juda ham katta darajada emas. O'sha uchun o'zini zaryadan beradi polnisi. Funksiyasi bor. O'sha допустим, spustdan tushasizmi, yurgan paytingizga bitta gazni bosib yurgan payt, o'sha momentda zaryadni olishni boshlaydi. Mana. O'zini zaryadan beradi. 605 km yurib beradi. Agar siz o'sha aytgan nominal skorost bilan yursangiz, agar 60-70 gacha masalan, yursangiz bo'ladi. Dalni reyslarga va o'rtacha shu 520-540 yurib beryapti. Mana. Shunday. Bari chunki unga siz kontener yoqasiz, pechka yoqasiz qishni kunida. Ana shu masalalar ham vliyat qiladi skor nimaga? Batareyaga qismiga. Xullas mana sami full Bivaydi xonimiz. Xo'p, bu yoq tomonda esa mana ko'rib turibsizlar, Bivaydilarni terib qo'yilgan mana. Keling, adreslarni aytib o'tamiz yana. O'tkirjon. Adresimiz, ana plakatimiz turibdi. Ana mashin bozor, zapchas bozor. O'tkirjon har yakshanba shedalar. Har yakshanba. Shu kelgan paytlarga birta syomka qilib borsalar, reklamani o'rtasiga juda ham zo'r bo'ladi. Ana Bivaydimiz turibdi. Plakatlarimiz tayyor. Shu mashin bozorni bir 50 metr yurgandan yo'lning ustiga turibdi ana plakatimiz. Xullas, mashina bozor Buxoro shahridagi mashina bozordan o'tib 50 metr yoki 30 metr yurgandan keyin Bivaydi Buxoroni rasmiy dilleri joylashgan yon tomoniga Hyundai Buxoro. Aka mendan boshqa viloyatdan Buxoroni mashina bozorini lokatsiyasi bormi deb ko'pchilik so'rashadi. Men ularga bitta javob aytaman. Yo'q, Bivaydi Buxoroni yozing navigatorga. Yo'q, Hyundai Buxoroni yozing. Shunday. To'g'ri aytasiz. Keladi. Shunday. Yoki bizga raqamlarni aytsangiz agar. Shunday. Bizga chiqsalar, bizga to'liq ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Mana. Videoning oxirida bor, opisaniyada nomerlarimiz bo'ladi, menejerlar nomerlari. Ekranda polnisi nomerlar bo'ladi. Endi bu tayyor avtomashinalarimiz, to'g'rimi? Tayyor mashinalarimiz bor, hali ichida. Sotilganlari ham bor, tayyorlari ham bor, bemalol. Olib ketishlari mumkin. Mana. Xo'p, hozir trallerda keladimi? Trallerda keladi polni mashinamiz. Trallerda keladi. Shunday. Shularni ham o'zi ko'rsatib o'tamiz, kutamiz o'zi trallerda bir traller Bivaydi chempionlarimiz, son pluslarimiz kelar ekan, bularni ham o'zi kutamiz. Xudo xolasa hammasini birga qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Shunday. Nasib bo'lsa. Aka, obunachilarimizga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Tilaklarimiz shuki, hamma kim orzu niyat qilgan bo'lsa, hamma Xudo taolo o'zi hammasini orzusiga yetkazsin. Bizani yonlarimizga, mijozlarimiz kelgan paytlarga Xudo xohlasa xafa bo'lib ketishmaydi, harakat qilamiz, ko'ngillaridan joy olib, mashinalarini berib, quvonchlarga quvonch qo'shib, sherik bo'lib Xudo xolasi yuboramiz. Videoni ko'rganlaringiz uchun rahmat. Biz harakat qilamiz, har 2 hafta, 3 haftaga yangiliklarni qilishga harakat qilamiz, Xudo xolasi O'tkirjon bilan. Xullas, kimgadir foydamiz tekkan bo'lsa, bundan boshimiz osmonga yetadi. Shunday. Xudo xolasa videomiz manfaatli bo'lsin. Obunachilarimizga, Xudo xolasa shu niyatiga bo'lganlar, marhamat, taklifimiz keling, ko'ring, tanlov o'zingiz qo'lingizda. Shunday. Avtomashinani komfortligini, qulayligini, bezapasligini ko'rgandan keyin ana xarid qilish, sotib olish o'zingizni nima deydi?
o'zingizni qo'lingizda. Qo'lingizda. Xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol sotib oling yoki boshqa mashina olmoqchi bo'lsangiz, marhamat, qanaqa mashina olasizda. Hech qanaqa majburiy emas. Kelasiz avtomashinani ko'rgandan keyin, test drayv qilgandan keyin, komfortligini, bezapasligini his qilgandan keyin avtomashinani olishni taklif qilaman. Mana test drayv bo'lib turibdi hozir shu yerga. Akalarimiz, mijozlarimiz shu yerdan o'z minib ko'rib turibdi. Aka sizga ham katta rahmat, salomat bo'ling, ishlaringizga omad. Rahmat. Xudo xolasa kanalimiz nomidan kelgan obunachilarimizni bir nima deydi, chiroyli qilib xursand qilasizlar degan umiddaman. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoga like bosinglar. Sizlar bilan BVD Buxorodan Bek Buxoro kanali admini va Abdurahmon akamiz bo'ldilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.